O'zingiz tushunasiz, anchadan beri oylik bermayapti. Shuning uchun ovoluvdim. Iltimos, xo'jayin bilmasinlar faqat, maylimi? Xo'jayin bilmasin. Rahmat. Xabaringiz bor, qachondan beri oylik olmadik. Shunga iltimos, sekingina nima qilib qo'ya qolay. Aytmayman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kamila, yaxshi ishlayapsizlarmi? Rahmat, yaxshi. Hammasi tinchmi? Ha. Kamchilik yo'qmi? Yo'q, rahmat. Xo'sh. Kamilaxon, man kassadan 3 million so'm pul oldim. Shuni mana bolalar bilib yotmasin. Xo'p, rahmat.